Ya, assalomu alaykum, assalomu alaykum kuzatuvchilar, zo'rmisizlar, sog' salomat. Aziz kuzatuvchilar, mana bugun tomoshani zo'ri bo'ladi. Mana man Chovog'on o'zimizni qishloqda Qiziriqda Qorasuv mahallasida bugun yaxshi niyat qilib ko'pkari beryapti. Mana takalari ortilyapti. 3 ta taka nima qilingan, tayyorlangan. Bugun Mamat Chovog'on elga ko'pkari berib, nevaralarga to'y beryapti. Mana shu to'y sog' salomat o'tsin. Mana takalar tayyor. 10 ta katta mollar, tuya, ot, qo'y, echki, tilla, 10 ta tilla. Xalq mana sog' salomat ayirib, shu to'ylarni yaxshi o'tkazaylik. Nasib bo'lsa, hammani boshidan to'y artmasin. Shu nevaralarga sog'lik, salomatlik, otalari, bobolaridek bo'lgan yaxshi insonlar bo'lsin, elga to'y berib yotsin. Mana Isoq Chovog'on, G'ayrat Chovog'on o'zining qishloqlari, mana shular boshchiligida xalq to'y qilaversin, to'y yaxshi o'taversin. Amin, to'yimiz yaxshi. Allohu akbar. Ey yashang, aziz kuzatuvchilar, bizni kuzataveringizlar. Hozir ko'pkariga borib, albatta chiroyli chiroyli vaziyatlarni efir qilib uzatamiz. Maksimalni tarqatamiz, laykni bosamiz, ulashamiz. Takasi.